Ikki yurtda bir-biriga mushtoq ikki dil yashaydi. Hindistonlik Vir va Pokistonlik Zara. Vir Zaradan bir kunini hadiya etishini so'raydi. Menga hayotingizni bir kunini hadiya etsangiz. Shu bir kun sabab ularning taqdiri bir umrga bog'lanadi. Ammo visol nasibi esa bir necha yillarga cho'ziladi. Hind kino yulduzlari Shoh Rukh Khon va Priti Zinta ikki onlik sevgi qissasi. Vir va Zara. NTT muhabbatga oshno qalblarni chorlaydi.